Toshkent temir yo'l muhandislari instituti iqtisodiyot fakulteti tillar kafedrasi assistenti Nigora Jo'raxonovna Izzatullayevaning o'zbek tili fanidan dars ishlanmasi. 11-mavzu, nutqiy mavzu, kasb bayrami, grammatik mavzu, rezume, uning tuzilishi va ifoda materiallarining xususiyatlari. Quyidagi tayanch so'zlarning lug'aviy ma'nosi bilan tanishing. Transport xalq xo'jaligining yuk va passajirlar tashish bilan shug'ullanuvchi tarmog'i va uning vositalari. Temir yo'l, suv va havo transporti davlat mulkidir. Quvur, suv, gaz va shu kabilarni o'tkazish uchun qurilgan sistema, inshoot, gaz quvuri. Magistral qatnov yo'li va umuman tarmoqlangan sistemalarning asosiy qismi. Temir yo'l magistrali. Pristan kemalar to'xtaydigan maxsus joy. Amudaryo pristanlari. Rezume uning tuzilishi va ifoda materiallarining xususiyatlari. Rezume fransuz tilidan olingan bo'lib, rezume qisqacha bayon qilmoq, yozilgan, aytilgan yoki o'qilgan matn mazmunining qisqacha bayoni degan ma'noni anglatadi. Rezume bu ish faoliyatida lavozimga ko'rsatilgan nomzodning avvalgi ish jarayonidagi orttirilgan tajriba, bilim va mahoratlarini ko'rsatuvchi jamlangan hujjatlar majmuidir. Yuqori lavozimga tayinlanmoqchi bo'lgan shaxslar, deputatlar va shu kabilar hayoti va faoliyati aks ettirilgan hujjatlar rezumedan o'zining keng qamrovliligi bilan farq qiladi. Siqiq xulosa, ma'ruza yoki boshqa asarlarda keng va atroflicha dalillar bilan bayon etilgan fikrlarning 3-4 gapli yakuni bu rezumedir. Muallif rezumeda kuzatish va mushohadalardan yuzaga kelgan to'xtamlarning eng zarurlarini ko'rsatadi. Sizlarga tavsiya qilayotgan ushbu rezume yozuvchi Tohir Malik qalamiga mansub bo'lgan Shaytanat asarining 2-kitobda bayon qilingan. Asarga jamoatchi muharrir Hikoyat Mahmudova hamda nashriyot muharriri Ahror Ahmedov tomonidan siqiq xulosa, ya'ni rezume berganlar. Yozuvchi Tohir Malik qalamiga mansub bo'lmish Shaytanat asarining 1-kitobida siz jinoyatchilar guruhi boshlig'i Asadbek va uning qizi Zaynab, qo'shiqchi Elchin, uning do'sti Anvar, Asadbekning suyukli shogirdi Jamshidning hayoti bilan tanishgan edingiz. Asar Jamshidning o'limi, Zaynabning o'zini osishi bilan yakunlangan edi. Shaytanat qissasining 2-kitobida bu qahramonning taqdiri qalamga olingan. Unda Jamshidning qanday qilib o'limdan qutulgani, Zaynabning qora kuchlar changaliga tushib qolgani kabi voqealar bayon qilingan. Nutqiy mavzu yuzasidan topshiriqlar. 1-topshiriq. O'zbekistonda nishonlanayotgan kasb bayramlarini tartib bilan raqamlab chiqing. 2-topshiriq. Matnni o'zbek tiliga tarjima qiling. Belgilangan va e'lon qilingan bayram kunlari haqida ma'lumot bering. Matn. Ustoz, o'qituvchi, murabbiy. Matn uchun topshiriqlar. Mavzuga oid matnni insert texnikasi yordamida o'qing. Matnga rezume yozing. Turli mamlakatlarda nishonlanadigan temir yo'lchi kasb egalarining bayramlari haqida gapirib bering. Kasb bayram munosabati bilan biror kasb egasiga tabriknoma yozing. Ustoz, o'qituvchi, murabbiy. Bu so'zlar zamirida olam ma'no mujassam. Ustoz u o'z hayotini ta'lim-tarbiyaga baxshida etgan fidoyi inson. Barchaning ma'naviy ota-onasi, ilmiy ma'rifatga yo'llovchi, ziyo tarqatuvchi, eng yaqin do'st va yo'l ko'rsatuvchi, mehr va odamiylik bulog'i, o'z sohasining zukko bilimdoni, adolat va haqiqat mezonidir. Ustozlar hurmatiga qilgan xizmatlari esa
tahsinga sazovordir. Mustaqillik sharofati tufayli mamlakatimizda ustoz murabbiylarga bo'lgan e'tibor yanada kuchaydi. Kadrlar tayyorlash milliy dasturi hamda ta'lim to'g'risidagi qonun vatanimiz ma'rifiy tizimini shaklan va mazmunan boyitdi. O'qituvchining vatan ravnaqiga tutgan o'rnini belgilab berdi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi va rahnamoligida o'qituvchi va murabbiylarning mehnati munosib qadrlanmoqda. 1997-yildan buyon 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni umumxalq bayrami sifatida keng nishonlanadi. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni O'zbekistonning har bir go'shasida, barcha shaharda, qishloqlarda, maktab, bog'chalarda nishonlanishiga sababi shuki, qalblarga ezgulik urug'ini qadash faqat mashaqqatli mehnat evazigagina amalga oshiriladi. Bunday mas'uliyatli ishni ado etuvchilar o'qituvchi murabbiylardir. Muallim kamolat ichra ko'zgudir deyilish ham bejiz emas, albatta. Ustoz bizga hayotning mashaqqatlarini, egri-bugri so'qmoqlarini, xursandchiliklarni, umuman hayotning mazmunini o'rgatuvchi zotdir. Shuning uchun ham muallim ko'ngillarni yorituvchi, hayotga ziyo bag'ishlovchi, ma'rifatparvar inson sifatida qadrlanadi. Agar dunyodagi barcha boyliklarni yig'sak ham ustozlar oldidagi qarzlarni uzishga yetmaydi. Navoiy hazratlari ta'kidlaganlaridek, haq yo'linda kim senga bir harf o'qitmish ranj ila, aylamak bo'lmas ado oning haqqin 100 yanch ila. Zotan ustozga boylik kerak emas. Unga shogirdlarning e'tibori, ularning biror martabaga erishgani va xalq uchun kerakli inson bo'lishini bilishning o'zi kifoya. Mashaqqatli ammo sharafli kasblarida barcha ustoz murabbiylarga salomatlik, umrboqiylik va baxtli hayot nasib etsin. Shijoat va matonat hech qachon ularni tark etmasin. Hamisha shogirdlar ardog'ida yurishini, bosib o'tgan hayot yo'llarining har bir lahzasi asrlarga tatigulik bo'lishini tilayman. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ustoz va murabbiylar. 3-topshiriq. Yelpig'ish texnologiyasi yordamida har bir transport turidan foydalanishdan mumkin bo'lgan va mumkin bo'lmagan harakatlarni alohida yozib chiqing. Matn uchun topshiriqlar. Quyidagi matnlarni o'qib chiqing. Matnlarning qaysi uslubga xosligini aniqlang. Turli mamlakatlarda nishonlanadigan shu kasb egalarining bayramlari haqida gapirib bering. Matbuot materiallaridan foydalanib, kasb bayrami haqida matn tuzing. Bunda modal so'zlardan foydalaning. Birinchi mavzu: O'zbekiston transporti. Temir yo'l transporti, havo transporti, avtomobil transporti, quvur transporti, suv transporti. Matn yuzasidan savol va topshiriqlar. O'zbekiston transport tizimlarining vatanimiz ravnaqiga qo'shgan hissasi nimalardan iborat? Turkiston hududida temir yo'l qurilishi haqida nimalar bilasiz? O'rta Osiyo temir yo'llari haqida ma'lumot bering. Berilgan siqiq hajmdagi materiallardan foydalanib, reportaj yozing. Reportaj mazmunini rezume ko'rinishida ifodalang. Matn yuzasidan uyga vazifa. Kasb bayramiga bag'ishlangan matn yozing. Matn mazmunini rezume ko'rinishida ifodalang.